Murodjon, mollarni zo'rani olib kelib qo'ydik. Qirg'iziston toza qonli, Qirg'izistonni mollari. Puli ham o'ta qulay, bozordan 500 ming arzon. Hurmatli obunachilar, Shovon Chorvani ashaddiy obunachilari, Shuhratjon 10 ta emas, 4 ta emas, 5 ta emas, bitta olaman, lideridan olaman yoki bundayrog'idan 3-4 ta olaman degan aka-ukalarimga maxsus video bo'ladi. Hech bo'lmadi deganda 70%, 80% toza qonli gibridlarni sizlarga topib qo'yganmiz. Video boshida bittadan laykni bosib, obuna tugmasini bosib, qo'llab-quvvatlab поддержка da bo'lib turing. Sizlar uchun maxsus video qilamiz. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on Tima, mol tumani, burmaydi bu. Saroyqishloq Shovon mahallasida Nurmuhammad aka Hoji akani xonadonlaridamiz. Akalar, hozir akamizga yuzlanamiz. Haftaning seshanba kuni 2026-yil 4-avgustda akani o'zlaridan barcha ma'lumotlarni olamiz. Bugunga Xudo xolasa hammasi novvosa aka. Hammasi novvosa, xudo Zo'ridan xohlasa. zo'rlari akani o'zlari bu tomondalar. Assalomu alaykum, Shuhratjon, yaxshimisiz? Sizmisiz? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hammalaringga xayrli kun. Hammalaring akalar, kichkina iltimos, har doimgidek bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Mollarni sifatiga qaraganda arzonroq qilib chiqarib beramiz. Xohlasa, Xudo xohlasa. Mana ha mingta hashakidan bitta zo'rini boqsin. Bu yerdagi natija ham o'shani beradi, xudo xohlasa. Sizga ham dumalasin, ularga ham dumalaydigan. Hamma el qatori, xudo xohlasa, haligi qilib yubormaymiz, sindiramiz ham demaymiz, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha Chaqir, chaqir. chiroyli qilib beramiz. Yo'q aka, Xudo xohlasa mana shundan boshlayvergan. Mana. Ha, Realni qilib bo'ylarni o'lchaymiz. Yema ichmasini o'tib. Sinovdan o'tgan 96 chiqyapti. 95 plyusga olishaversin. Bu ham shunaqa aka. Bunisi 95 ekan. 95. 95 dan olsin. Mana aka ukalar, bir jup. Bir jup. Shvedga. Ana. Bunisi qanaqa aka? Bunisi qora, o'sha o'zimizni o'sha yaxshi mol ama. Mana bu yerda molni menetini ham ko'ring. Har doimgidek. Har doimgidek hamma yo'g'i kelishgan mol mana. Bir belni bosib, bir alik qilamiz, o'zini holatida turibdi. Sizdan so'rab yuborganim ham yeb ichish nimadan o'tdi deganim ham haligi mana yeb ichishini endi so'rab- Endi qonni o'zi aytib turibdi. Xudo xohlasa yana uylariga borgandan keyin bir hafta yeb ichishiga garantiyasini beraveramiz, xudo xohlasa. Aka, доставка si Доставка si vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. U yog'i kelishilgan. Mana qarang. 13,5, 13 yo'q. 12 million 8, 13 million 800 ming so'mdan vodiy bo'ylab yetkazdirib 13 beramiz. million 800 dan vodiy bo'ylab yetib boradi. Yetkazdirib beramiz. Baraka. Mana olishsin, ammo Boshida adashib xayr, ketgan. ha, adashib ketdim. Uzr. Ha. Mana 13 million 800 so'mdan yetkazdirib beramiz, xudo xohlasa, ikkalasi bir joyga. Bir joyga. Endi mana Ukalar, kelgingiz stakan ishqibozlariga shu oyoq qo'li baquvvat, Oyoq qo'li sifat zo'r, sorti a'lo, ideal holatdagilarni so'ragan aka ukalarimga 1 metr ekan. Ровно metr. Ровно. Ishqibozlarga mana molimiz Bunisi 1 2 ekan. Qancha? 1 2. 1 2 1 metr. Ha. Ha, 1 metr to'g'ri. 1 metrga olishaversin. Jupi, aka. Jupi. Bu mol o'ta ideal holatda ekan aka. Bunisi Ishqibozi shved. bor-ku, ha, oq shved. Oq shvedda. Ishqibozi buni aka ikkita просмотр o'g'inda olib qo'yadi. Xudo xohlasa, mana uni ikkalasini bir joyga Hasan Husan qilib boqaman, maza qilib degan akalarga 17,5 emas. Hop. Mana uni 17 million so'mga vodiy bo'ylab yetkazdirib 17 million beramiz. so'mdan. Dan. Donasi. Ha. Ha, qani. Chiroyli qilib Barak. yetkazdirib beramiz. Xudo Xayr kami bor. 34 million 34 savdosi bor. Savdosi bor. Chiroyli savdosi bor. Ha, degani Hali 100 ming, 200 ming emas. 17 million so'm dedingiz, hali ikkovini bitta tushunib qoladi kimdir, o'shanga haligi gapimiz to'g'rilab qo'ydi. Mana, hurmatli obunachilar, keyingisi. Mana 1 5 ekan. 5. Mana birinchisi. Bonus. Mana ikkinchisi. 2. Uchinchisi ham bormi aka? Mana uchinchisi ham bor. Bunisi o'ta uzun mol ekan, bor manasi. Jinday ulardan oz. Biri 10 ekan. Ha, biri 10. Narigilardan ancha uzun ekan, bu uzunliq aka. Korpuslari hammasi joyida. Mana shu ham bo'ladigan mol. O, qarang. Hurmatli obunachilar, akani molni maqtaverish emas, mol o'zini o'zi maqtab turibdi, lekin haligi Ana 17 milliondan qo'ydikmi? Ha, Mana 17 million 300 ming so'mdan qo'yamiz. uchovi ketaveradi. Uchovi bir yerga ketaveradi. Mana haligi Shuhratjon, 5 tani bir joyga olaman desam 17 milliondan xayr kami chiroyli bor. Aka. Ketaveradi. Olsa Hurmatli obunachilar, mana. Olishsin, maza qilsin. Bujon. Xohlang ko'rib maza qiling, xohlang olib maza qiling. Qarang, 1 2 17 milliondan 1 2 3 tasi 17 million 300 dan 5 tasi 17 million so'mdan ketaveradi aka. Ketaveradi bir joyga. Bir joyga ketaveradi. Xudo nasib qilsa keyingilari mana. Oyoq qo'li to'la, oyoq polvon, oyoq bilan tashlashgan desa ham bo'laveradigan mollar mana buni nimaga bu metin ko'tarib turibdi. Mana ishqibozlar. Agar Shuhratjon, mana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tani bir joyga oldim degan akalarga qo'yoq bir joyga 16 million so'mdan xayr kamini qilib beraman. Ketib realni. Real. Qani? Bir joyga oldim degan akalarga rahmat. yetkazib beramiz. Ha, 7 talasi. Kommentariyingizni o'qib ham borib, o'ta maza qiladi odam. Birorta negativ ko'rmaganman shu paytgacha. Avvalo bo'lmasin. Mana. Buni 1.6 ekan. 1.6 o'zim aka. O'zi. Ha. Buni endi haligi emas. Aka undaymi? Bu mollarni yetsa ham bo'ladimi? Ha, yetsa ham bo'ladi. Yechib bir aylantirib ham ozgina endi bir 5 minut video qildik. Hech bo'lmasa bir 10 minutlik qilib video cho'zish emas maqsad. Mana molni bir Mana ishqibozi bo'ladi-da aka, masalan, o mana molingni kerak emas menga, bitta olaman. Ha? mana bitta shu zo'ridan olaman degan akalarga Yani ishqiboz bo'lib qoladi-da. Kimdir gul, kimdir pul shaydosi deydi-yu. mana toza shved. Ha, toza original mana. Original Qirg'izistonni shvedi. Shvedi ekan aka. Bu Qirg'izistonnikligiga garantiyasini beramiz. Garantiyasi bor aka ukalar mana. Xudo nasib qilsa bo'ylari bir 6 ekan. Bu yakka o'zi qo'yiladi. Mana oq quloq, oq tumshuq ishqibozlariga tavsiya etamiz. Bu qarang. Buni ham oldi qochdi. Oldi qochtisi yo'q, mana 21 million so'mga xayr kamini qilib beramiz. 21 million so'mga Chiroyli xayr kami bor. ozgina savdosi bor. Telefon qilgan odamni ishini bitiramiz, xudo Olgan xohlasa. sotganga baraka aka ukalar. Endi yana bitta chempioni. Biri 10 ham shekilli aka u. Ya u Biri 10 7 chiqyapti, Biri biri 17 15 mi? plyusga olsin. Biri 15 plyus stakan tuyoq ishqibozlariga tavsiya etamiz. Xudo xohlasa mana. Lider ekan, ha, bugun qiroli ekan aka bu. Xudo xohlasa, ha. Bitta o'sha zo'ridan deganiga Hozir qani bitta eshitamiz. Mana kallavoshi ham boshqacha, jonivor, joning sog' bo'lsin. Bu tomonga yurgizingda aka. Mana. Gap yo'q. Turishlari ham boshqacha ekan, yurishlari ham boshqacha. yurishi ham hamma yo'q o'ziga yarashgan, xudo xohlasa. Joning sog' bo'lsin. Mana uni Olib olib, ko'rinmay turibdi-da, aka. ha, men olib baraka topadigan. Xudo xohlasa Ha, ideal. xudo xohlasa. Joning sog' bugur. Mana uni oldim degan akalarga Hop. mayda judasi yo'q 24 million so'mga chiroyli xayr kamini qilib beramiz. 30 yo'q dedim, yaxshi. Yo'q. 27 ham devermayman. Yo'q. 24 million. 24 million so'm chiroyli xayr kami ham bor. Baraka. Yana kamini qilib beramiz. Gap yo'q, joning sog' bo'lsin. Bugunga nima endi? Nurmuhammad aka? Endi Umidjon, Bugunga tugadi adashmasam. bugunga tugadi. Hop. Obunachilarga har doimgidek bittadan like deb bosib, qo'llab-quvvatlab tursin. Imkon boricha chiroyli narxlarda qilib beramiz. Xudo xohlasa aloqaga Ha, chiqaversin. aloqaga chiqishaversin. Akalar ko'rib oxirigacha aloqaga chiqinglar. Отдельно Telegram, WhatsApp, hamma ijtimoiy Hamma narsa bor, xudo xohlasa. Aka ukalar aloqaga Kelishtirib beramiz. chiqinglar. Manzillarni aytib o'tdik, lokatsiyalar tashlab berishadi. Imkoningiz bo'lsa tepasiga kelib oling. Mabodo imkoningiz yo'q, onlayn olsangiz akalar metrlatib, chiroylab gaplashib, maslahatlashib oling. Sababiki bu mol qaytib kelib ko'ngil hollik unday bunday gapni. Keyin Endi nimadir gapimiz bor. Shurajon mana 1 Hop. 2 3 4 5 6 7 Yettita. 8 mana shu 9. Endi mana shular ichida mana shu ikkalasi bundayroq. Ha, kichkina Ha, variant. agar mana uni 9 tani bir joyga oldim degan akalarga qarang. Siz obunachilarimizga mayda chuyda qilmaymiz. Mana uni 13 million 800 dan qo'ydik, ha. Ha, baland 24 dan qo'ydikmi? Mana 17 million 200 ming so'mdan. 17 million 200 dan. 9 tani bir joyga oldim degan akalarga vodiy bo'lib yetkazdirib beramiz. Baraka. Agar Toshkentgacha oldim desa mana uni 9 tani bir joyga 17,5 ni yetkazdirib beraman. Gap yo'q, joningiz sog' bo'lsin. Hurmatli obunachilar, uncha muncha joyda bunaqa bo'lmaydi. Kara-karasi cho'tga chiqib qo'ydi. O'zim pulim bo'lsa o'zim oladigan holat. Sizga ham maslahat berib qolaman. Olgan olganda qoladi. Aqllilik qilgan bo'lsak uzr. Videoda xato kamchiliklar, yomon gapimizga uzr. Yoqqan bo'lsa huzur, yoqmagan bo'lsa uzr. Bugunga tugataverdik. Bugunga tugataverdik. Har doimgidek obunachilardan iltimosimiz bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab do'sti birodarlarga tarqatinglar. Mabodo akalar molimiz qimmat tuyulsa telefon qiling, men sizga kelishtirib beraman. Chiroylab beradi. Chiroylab beraman. Odamdan odamga yaxshilik qoladi xolos. Negativ yozib, bir alik qilishni keragi yo'q. Bir-birimizni asabimizni buzishni keragi yo'q akalar. Odamdan odamga yaxshilik qoladi. Bittadan like bosib qo'ying. Bosmasangiz ham Alloh rozi bo'lsin. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, umrlaringiz, rizqlaringizga, chorvalaringizga baraka tilagan holda videomizga yakun yasaymiz. E'tibor uchun rahmat.